Shohjahon Jo'rayev. Alisan, ukajonim, katta bola bo'lib qolding. Kecha menga intervyu jo'natishibdi. Man san oldinga borib kechirim so'raganmishman. Man uzr so'rabman sendan. San g'alatiroqmisan yoki yosh bolamisan? O'zing kelding. "Assalomu alaykum, akajon", deb kelding. Saloming bo'lgani uchun man bilan, san bilan so'rashdim, ukam. Man bo'lmaysan, sandan kechirim so'rash emas. Sani dadangni oldiga ham so'rashgani man bormaganman. To'yda to'g'ri kelib qolganmiz, birga ashula aytganmiz. Shu hayotimda shu 2-3 marta to'yda ko'rdim. Doim menga tashlab yurardi dadang rahmatli. San mani o'zing bilan teng qilma, man o'zimni yo'nalishim bor, san'atkorman. San dadalaringni oldiga san'atkorman. Keyin mani san sizlar gapiryapsan, man san dadangdan sal kichkinaman, xolos. Mani dada degan, aka degan mani ukam. Maydalashib o'tirgim kelmovdi buni temada. Bolalar aynan bizni stilimizni olib chiqqan bolalar. Bizni imijimizni, aytish, qo'shiq aytish uslubimizni olib chiqib aytgan bolalar. Aeroportning yonida restoran bor. Shu yerga man to'yga kirganimda Ayo Soqiyni aytib turgan paytni ustiga kirganmiz. Hijolat bo'lgan, chiqib ketib qolgan orqa tomondan. U shunaqa deb sanayapti ekan bizni. Sanaversin, u uni fikri u. Birov seni bir narsa degani bilan shunaqa bo'lib qolmaysan, chunki unaqa emassan. Mani hech kimga munosabatim yomon bo'lmagan shu kungacha. Bir joyda bir yilmikin, 2 yilmikin, 2 yil bo'ldi shekilli. Bir joyga kirganimda ular ham o'sha yerda yurishgan edi. O'zlari kelib ko'rishib, nomerlarimgacha olib olishdi. Gaplashdik. Teskari o'ylagan ekanman, uzr deb mendan uzr so'radi. Keyin ozgina vaqt o'tdi-da, Karvon ko'rdim ashulasini sal boshqacha qilib buzib aytishdi. Boyagi haligi gaplashganimizdek, shunday chiqqandan keyin avtorlik huquqi uni bosgan. Nimaga aytyapsan degan. Jo'rayevlar taqiq qo'ydi bunga degan. Biz degan konsertda qo'ymoqchi edik. Rasmini qo'ymoqchi edik, Karvonni aytmoqchi edik, Jo'rayevlar taqiq qo'ydi degan. A men gaplashib turaman u bilan. Men Telegramiga yozdim. Ovozli xabar yozganman. Telefon qilsam olmadi. Qani qaysi Jo'rayev senga taqiq qo'ydi? Jo'rayev ko'p. Qaysi biri taqiq qo'ydi senga dedim. Nimaga xalqqa bizni yomon qilib ko'rsatyapsan? Bu erkakning ishi emas bu. Hamma o'zini ishini qilyapti bu yerda. Sani avtorlik huquqi borib to'xtatasan degan bo'lsa, nimaga xalqqa bizni yomon qilib ko'rsatyapsan deb men ovozli xabar tashladim. Uni eshitdi u. Javob bermadi. Va davom etdi bu holatda. Men kutib yurdim buni. O'ziga kelib qolar balkim. Adashganini tan olar dedim. Yo'q, voqea ko'p davom etdi. Buni masxara qilishgacha bordi keyin. Osh mastava deb. Mana hozir bor haqiqatni endi aytyapman so'rayotganinglar uchun.